Assalomu alaykum. Bizni o'z ko'zlari bilan ko'rib, o'z quloqlari orqali eshitayotgan aqli YouTube kuzatuvchilari. Bizning kanalimizga obuna bo'ling. Shunda yangidan-yangi videoroliklar sizga taqdim etamiz. Siz bizni qo'llab-quvvatlang. Podpisatka hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosing. Kommentariyada o'z fikringizni yozing. Ha, aytgancha, like'ni bosib esdan chiqmasin. Siz bizga ishoning, biz sizga ishonamiz. Olg'a, o'ziga ishonganlar. Ozodlik belgisidir. Adam Smith. Bizning maqsadimiz xalq hokimiyatini so'zsa emas, amalda ta'minlashdan iboratdir. Bu biz yashayotgan bugungi murakkab davrning asosiy talabidir. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Ozod bo'lish uchun qonunlarning qo'liga aylanishga to'g'ri keladi. Sitero Mark Tulley. Aqli yo'q kishini boshqalar aldashadi, undan foydalanishadi, es hushini olishadi. Fikrlovchi kishilargina erkin va mustaqildir. Feyerbax. Adolat oxiratda najot, dunyoda saodat boshi. Ali ibn Abu Tolib. Adolat har bir ishda hamrohimiz va dasturimiz bo'lsin. Mana ko'rib turganingizdek biz Registon maydonida turibmiz. Bu yerda Ulug'bek, Sherdor, Tilqori madrasalari qad rostlab turibdi. Amir Temur bobomiz aytganidek, agar qudratimizga shak shubha qilsangiz, biz qurgan imoratlarga boqing. Samarqand sayqali ro'yi zamin.
Buyuk Sohibqiron Amir Temur davlatining poytaxti. Bugungi kunda Samarqand dunyo nigohida. Samarqand shahri 3000 yillik tarixga ega. U fan, san'at, madaniyat uchun sivilizatsiya beshigi bo'lib xizmat qilgan. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasida fuqarolar O'zbekiston xalqining tarixiy, madaniy, ma'naviy merosini avaylab asrashga majburdirlar. Madaniyat yodgorliklari davlat muhofazasidadir deb mustahkamlab qo'yilgan. Nafaqat barcha fuqarolar, balki biz yoshlar ham tarixiy madaniy yodgorliklarni avaylab asrashimiz darkordir. Shuning uchun ham tarixsiz kelajak yo'q.